Assalomu alaykum, kanalimizning obunachilari va bo'lajak obunachilar, tuzimizlar, bo'lmasizlar. Bugungi videomizda azizlar, qarochi, ko'pchilik kommentariya kirib olib, g'ibat qilishyapti. Bu kim qanaqa admin, qayerdan deb. Azizlar, qarochi, bu video tanishish maqsadida yozyapman. İsmim Abrorbek, 1998 yıl 21 Mart'ta Kırgızistan'da Jalalabad oblastida Bozorqo'rg'on rayonida tug'ilganman. Если что, bu kanalda açışımdan maksat özümü götürerek adamlarda aldı bronlar bunu işleş için mas bana belasılar reklama koyma yapma reklama yok bu kanalda şuna kazılar köp adam karacı beni gıybetim tıktı bu karacı yazgan ki sen adamda aldı yapsan okul yapsan okul yapsan vaka vaha kazan itiniz beçen tozak doğret yapan kadar karacı şuna kazılar bu videoda bu kanalımızda kelajakda har xil motivatsionniy videolar, har xil bo'lajak qaraja bola bo'lmasmiz, bola degan videolar chiqadigan bo'lyapti. Shularni sizlarga aytib boray degan maqsadda ushbu videoda ushbu video murojaatim obunachilar uchun qilyapman. Prosto ko'plari menga aytishdiki, qarochi sen deydi, maliga yangi o'zbek kino deb chiqaryapsan ekan, tipa o'zbek kinolar chiqarayotgandim endi. Qanday desam ekan, nima desam ekan, YouTube qonun qoidasi bor. Если что, siz misol uchun o'zbek kinoda yozsam, ключевой tepasiga, описаниясiga u odamlarga taqim etdi. Если nimani men tagiga nimasiga описаниясiga yangi deb turib, uni ustiga o'zbek kino komediya deb yozgan sababi bu, shuda bu odamlarga rekomendatsiyaga tushish kerak. Buni bilmaganlarga endi so'kinmona deyapman, endi so'kinmona uzr bo'lganlar da adamlardan gaplashib olardik. Qirish shunaqa, xafa bo'lmasizlar mendan. Если что, obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Opsiyaga kelsanglar, har xil Instagram bor, VK bor, hammasini sizlarga qo'yib qo'yaman, yaqindan tanishib, o'sha yerga kirib olib, g'ibatim qilsanglar, mayli, kommentariyaga kirib olib, o'zlaridan o'zlarga g'ibat qilib o'tirmasdan, baribir uni bir ko'rmaydi. Shuna qarasizlar. Если что, murojaat qiling. Любой payt yordam bizdan, pandeshka ham bizdan, ham yo bizdan. Qanaqangi video istasanglar, shuni chiqaramiz. Xudo xolosa har xil videolar o'zim nima deydi, men kallaga qo'yib qo'yaman, shu topa sizlarga chiqarib nima deydi, kontent ulash uchun. Shuna qarasizlar. Qayda yuribsan? Bekarchimisan? Video nima deydi, kanal ochib olib, g'ibat qilib o'tiribsan deganlarga sizlarga o'shanga men ham bitta musofir odamman. Endi yashashni ham ko'rsatamanmi? Shu to'p talpa bilan kelib o'zlarcha anaqa men qatti gapirib qo'ysam sekin olmayman. Endi sekin urushib ketganim. Shunaqa gap barasizlar. Men ham sizlarga o'shanga musofirman. Moskvada nima deydi, istiqomat qilib ishlab deganda musofir chiqib nom topgani, oilani boqqani, ro'zg'or terlatgani kelgan odamman men. Shunaqa aslida prosto dilim hobbi o'zimni madide yo'nalishim emas, endi popularni ketdi. Kim biladi popularni bilsa bundan ham zo'r bo'ladi g'ibatlar qila qila o'tirib. Buni g'ibat qilmishni yomon ko'raman misol uchun men. Shunaqa sizlar. Если что, комментарий yozinglar. G'ibatlashib o'tiramiz. Kirganlar endi bu odamga nima ko'ryapsizlar? Javob qaytaryapman. Kim yomon gapirsa ham endi sen yomon ekansan deb mana ham o'zlar kelib qolishadi. Sen chot tipasini o'zi uchun anaqa yozyapsan menga. Se admin sen bana karoçu sökün ve bize karşıya sökün ama bu şimdi videoyu bu sizler kulu yapsınlar bana bitti video koyuyordum kanalın sen 300.000 prosma durup yetti bu benim ikinci kanalım yani bitti kanalım var bu bunda 15-16.000 patlaşayım var bu ikinci kanalım işte bu adamlar ki palis nere o video çıkarıydı yapma nere kanalımda hem özüm hem aftarman если что ötük görüyorlar Rizzo One de если что asıl kasını yap kaldıraman video takıda qarochi shunaqa aslida sizlarni men davat sizlar bilan biz qarochi gaplashamiz. Любой момент sizlardan подписка лайк mendan albatta shu moshni sochni nastroyni ko'taradigan shu topi kirib olib g'ibat qilmaydigan video qilaman. Давайте sizlar. Ya, dedi, ya nima dedi, urushchasiga yavaz jurdur deb berdi. Chao dedim. Mayli sizlar. Sog' bo'ling.